bo'sh ishchi o'rinlardan foydalanib, qurilish korxonalaridan biriga santexnik bo'lishga qabul qilindim. Shu soha bo'yicha xizmat qilishga men tayyorman. Bu vatan biznikidir. Bu vatanga mehnat qilish, xalqqa xizmat qilish kerak. Xalq manfaati uchun qo'ldan kelgan ishlarni bajarish kerak. Buning uchun mana shu yoshlarni ishga joylashtirganligimiz mahallamizning katta yutug'i deb bilaman. Bu bitta firmaga elektrik sifatida ishga joylashdim. Kelgusida shaharimizni ko'rki qo'shib, o'z hissamizni qo'shishga harakat qilaman.